Qirg'iziston aholisi 65% qishloqlarda istiqomat qilsa, uning 53% ini ayollar tashkil etadi. Biroq mahalliy kengashlardagi saylovlar yakuni ko'rsatganday, ayollar ba'zi joylarda 1-2 mandatga ega bo'lsa, boshqa uchastkalarda chetga chiqib qolmoqda. Bunday holat xalq vakillarini xavotirga solib, qonun loyihasini ishlab chiqarilishiga turtki bo'ldi. Birinchi o'qudan 102 deputat bu mizam dolborini qo'llab, mana hozir 2-3 o'quvda men o'ylayman, bizning kollegalarimiz, bizning deputat Var, 2012 yili mahalliy kengashlardagi ayol deputatlar 16% ni tashkil etsa, 2016 yildan keyin bu tendensiya keskin tushib 8% ga yetdi. Hozirda o'lkaning 86 ta kengashida birorta ham ayol deputat yo'q. Shu sababli qishloqlardagi ijtimoiy muammolar hal etilishda ayollarning ishtiroki ahamiyatli ekanini ba'zi jamoat arboblari alohida ta'kidlaydi. Ayollar baldarni bog'ib o'stiruvga, o'g'irlu jana qariya kishilarni bog'uvga ko'proq qatishishadi. Oshuning uchun ular bu xizmatning atqaruv yo'lini, effektivligini ko'taruvning iqmalarini yaxshiroq bilishadi. Ayollarni deputat bo'lishga imkon berayotgan qonun loyihasi amalga oshsa, hududlardagi tibbiyot, bilim berish va madaniyat tarmog'idagi muammolar hal etilar edi. Forum ishtirokchilarining so'zlariga ko'ra, mahalliy kengashlarda 30%lik qoida saqlansa, qishloqlardagi muammolar o'z yechimini topadi. Ayol ko'p narsani sezimtal qabul qiladi, ko'p narsaga ko'ngil buradi. Ko'pchilik uchrda erkak odamlar o'z bayqoqqa ketgan narsalarda ayol zati bayqaydi. Ayol zati bar yerda teng salmoqtuluq bo'ladi. Gender tensizlik parlament tarkibida ko'zga tashlandi. Sababi 120 deputatning 20 nafarga yaqinini ayollar tashkil etadi. Shu sababli qonun me'yorlariga avval xalq vakillarining o'zlari amal qilishsa, keyin mahalliy kengashlardan talab qilinadi, deydi ba'zi tahlilchilar. Agarda biz bunday nizomni qabul olib, kvota qilbasak, jo'g'orqi kengashlarda, aylik kengashlarda but bordiginda teng oligarxlar kelib o'tira oladi-da. Saylovlar qanday bo'layotganini bilamiz, zamon qanday bo'layotganini bilamiz. But bilan aqcha chaqqandan bor deputat bo'lib qoladi-da. Kvota qilib qo'ysak, qancha-muncha muallimlar, vrachlar, qancha-muncha ilmli, bilimli, madaniyatli odamlar ayol zati kelib deputat bo'ladi-da. Taklif qilinayotgan qonun loyihasida ayollar mas'uliyati ortib, aholining turmush tarzi yaxshilash ko'zda tutilgan. Biroq ayollar bu vazifalarni qay darajada bajara oladi degan savol jamoatchilik markazida.